75 yoshli bemor bizga miyasinniy kasallik bilan murojaat qildilar. Kelganligi shikoyatlari qovoqlar tushib qolishga, narsa buyumlarni ikkita ko'rishga, gapirishga qiynalishga, chaynashga qiynalishga, ovqat yutishga qiynalishga, suv ichishga qiynalishga va umumiy holsizlik bilan bizga murojaat qildilar. Bemorimizda kasalliklar dastlab 2024-yil may oyidan boshlangan. Bemorimiz bir necha marotaba ambulatoriya statsionar sharoitda davolanganlar, yetarli samaradorlikda natija olmaganlar. Shundan so'ng bizga murojaat qildilar. 10 kunlik davo choralarini qildik va hozirgi kunda ahvollari ancha yaxshilandi. Bemorimiz to'liq remissiya davriga o'tdi. Ya'ni kasallik tinch davriga o'tdi. Kelganingizda qanaqa shikoyatlar sizni bezovta qilayotgandi? Kelgan paytimda ahvolim ancha og'ir edi. Qovoqlarim osilib qolgan, chaynash va yutishga ancha qiynalardim. Jag'larda toliqishlar bo'lardi, qo'l harakatlarida toliqishlar bo'lardi. Sentabrdan bugungacha shu davolanib, yaxshi narsalarga erishdim. Jag'larim chaynashlari kuchaydi. Ko'rish qobiliyatim yaxshilanib, qovoqlarim qisman ko'tarildi. Yaxshi ko'tarilib qoldi ancha oldingidan. Muskullarda ham kuch paydo bo'ldi. Rahmat shu Met klinikasi shifokorlariga, Ablahajon boshchiligida ancha ishlar qildi. Qilgan minnatlari zoye ketmadi, menga ancha foyda berdi. Ancha tushunib qoldim. Men sizlarni internetdan izlab topdim. Aytilgan gap bilan qilinayotgan ishlar bir xil kelyapti. Faqat reklama emas ekan. Ko'plar reklama qilaveradi, lekin yakendagi natija olmay qoladi. Berilgan ko'p bir ekan. Aytilgan gap bilan amaliyot bir ekan. Agarda sizda miyasinniy va boshqa nevrologik kasalliklar bezovta qilayotgan bo'lsa, quyidagi raqamlar orqali biz bilan bog'laning va qabulimizga yoziling.